Kayfiyatlar zo'rmi? Raqsaga tayyorlaymiz. Birga deydi. Mana bu ishkimasi. Bolajonim bu ishkimiz. Birga deydi. Sizlarimni tinglagan yar, kuyladim isming takror, kelgin yonimga bir bor. Ey yor, ey yor, ey yor. 17ga to'lsan, buncha go'zal bo'libsan, oshingni kuydirib, qaramasdan ketursan, barcha go'zal kunlardan yaganasan, bittasan. Ey yor, ey yor, ey yor. Armonalar aylab meni xumorim, sochlaringga oskinmaymi janon, quvonchimdan ayirmagin dildori, qo'llaringni bergin baxtimdan. Armonalar aylab meni xumorim, sochlaringga oskinmaymi janon, quvonchimdan ayirmagin dildori, qo'llaringni bergin baxtimdan. Mana bu ishkimiz. Açılgan günüm, gözlerini o'ylasam yayradim. Ben sen uchun atalgandir bu sevgi. Ey yor, ey yor, ey yor. 17ga to'lsan, buncha go'zal bo'libsan, oshingni kuydirib, qaramasdan ketursan, barcha go'zal kunlardan yaganasan, bittasan. Ey yor, ey yor, ey yor. Ya Rahman. Onajonlar kayfiyatlar zo'rmi? Zerikishlar bo'lib qolmayaptimi? Endi timliklar uchun faqat sho'x qo'shiqlar aytamiz ha. Mana onajonlarimiz uchun o'zimizni yangi qo'shig'imiz bor. Hali hech qayerda ijro qilmaganmiz. Tez kunlarda premyera qilamiz. O'sha qo'shiqni bugun timliklar uchun aytib beramiz ha. Otajonlarimizni ham, onajonlarimizni ham umrlari uzoq bo'lsin. Birgalikda o'ynab kulamiz. Kayfiyatlar zo'rmi? Tim qishlog'iga rahmat. Onam Tim qishlog'iga to'yga kelmaganimizga ham ancha bo'ldi. Shu to'yga kelgan paytlarimizda timliklarda kayfiyati a'lo darajada bo'lardi. Ha, davrani to'ldirib o'ynardi. Hali ham shundaymi? O'zgarib qolmadinglarmi? Birgalikda o'ynaymiz. Onajonlarimiz uchun bo'ladi qo'shiqlarimiz. Bayramlar muborak bo'lsin. Mana bu ishkimlardan davramizga, ha? Mana onajonlar birgalikda. Davramizga tayyorlaymiz. Bugun bayram o'ynab kelamiz.